Üniversitelerde itibar veriş gerek. Hani bitti misal etin çıkan. Bu köşeler indi hiç utanmayım. Can, kuçadan indi utalmayman deyapsa. Balaba mı kuçaga yürüp? Utalmasız başka kuçalarga kirin. Bitti kuçadan yürürmeydi Kızıl Şapkaçaga o'xshab. Shuncha yo'l turib bo'ri bor tomon yurganda. Ha yurmay o'sha kuçada. Nima kerak bor? Yurmaylar, chu kuçadan yurolmaganlaring nima ishlar qilib chiqyapsiz? Ertaga odamlar ha yurolmayapti deydi. Davomi qanaqa? To'g'rilab ketaylik deyapman. Dardlarimni hech kimga aytolmayman. Shohruh. Dard hiç kimge aytmayayım. Buruge sizi dardiz kızığı var. Hemen özünü dardı yetib ortaya. Ammaga, hammaga qiziq bo'lgan mavzuga ko'chaga yura olmayman, dardim yetolmayman, tashlab ketdi. U qiziq bo'ldi. Bu narsalarga e'tibor bering. Boshqa qani aytingchi yana? Sevganmisan? Yolg'on gapiryapsiz-da. Sevganmisiz deyishganda o'lgan, ya o'lmagansiz. Noto'g'ri ishlar aytyapsiz-da, tushunyapsizmi? Sevganmisiz deyishganda o'lgan degan deb buni ishontiringlar, lekin men o'lmaganman bo'lish kerak. Yolg'on qo'shyapsiz-da, o'lmagansiz. Hozir qo'shdim. Tushunyapsizmi? O'shancha keyingi safar qo'shiqlarda haqiqatga yaqin ana qilib aytasiz. Men bilaman, sizga gitara, lekin sevganmisiz deyishganda